Endiklik seyirlerimiz vatandaş. Bugün Çiğsaq 2024 yıl 8. ayının 9. günü haftaga cuma vatandaş. Endi material işçisidan laysız. Yaponiya vaziri O'rta Osiyoga safar qildi. Safar qildi. Rossiya va Jungo bilan ta'sir kuchi talashish bo'yicha elishdi. Mavzuli xabar 8. ayının 9. günü Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Yaponiya vaziri Fumio Kishida 8. ayının 9. günü cuma 3 günlük ziyaret bilan O'rta Osiyoga yetib keldi. O'zbekiston, Qirg'iziston qatorliq O'rta Osiyodagi 5 davlat boshliqlari yig'iniga qatnashdi. Yaponiya vaziri Fumio Kishidaning bu safar va ziyorati Fumio Kishida hukumatining bu energiya va tabiiy boyliqlarga to'liq bir rayon bilan Yaponiya hukumatining munosabatlarini kuchaytirmoqchi bo'lganligini gavdalantirib berdi. Mutaxassislar bunday hisobladi. Yaponiya vaziri Fumio Kishidaning O'rta Osiyoni ziyorat qilishi geopolitik siyosatni o'ylashni o'z ichiga oladi. Yaponiya NHK televiziyasi Yaponiya hukumatidagi aloqador kishilarning so'zlaridan naql keltirib, bunday ko'rsatdi. Bu qatam O'rta Osiyo davlatlari bilan birlikda ochadigan yig'inda Yaponiya vaziri Fumio Kishida Yaponiya bilan O'rta Osiyodagi 5 davlatning yangi hamkorlik ramkasini planga oldi. Yangi hamkorlik ramkasining mazmunlari tuvandikicha: ko'mir isidan qutuladigan yeshil texnika, rayon doirasida berish kelish va aloqa munosabatlarini yuqori ko'tarish, asosiy aslahalar qurilishini mukammallashtirish, sipirlashtirish sohasi va ma'muriyat doirasida ixtisosliklarni tarbiyalash, yezi egilik mahsulotlarini eksport, import qilishni kengaytirish hamda yana keng doiralar bo'yicha Yaponiya bilan O'rta Osiyodagi 5 davlatning hamkorligini ilgari surishdan iborat. Aslida sobiq Sovetlarga qaram bo'lgan O'rta Osiyodagi 5 davlat uzundan bir Rossiya bilan zich munosabatda bo'lib keldi. Biroq yaqinqi yillardan beri Jungo ham O'rta Osiyo bilan bo'lgan munosabatlarni kuchaytirishga tirishchilik ko'rsatdi. 20 yildan beri Yaponiya izchil holda O'rta Osiyo bilan dialog ilishib keldi. Hozir Yaponiyaning vaziri Fumio Kishida ziyorat orqali O'rta Osiyo Yaponiya hamkorligini tutashlikqa ega qilib, Yaponiya bilan O'rta Osiyodagi 5 davlatning munosabatini texmo chunqurlashtirib, qo'l tutishib, qonunliq yoritilgan, erkin va echib etilgan xalqaro tartibga asos solishni umid qiladi. Demak, O'rta Osiyoda xalqaro tartibni asliga keltirdi yoki shunga asos soladi. Taxminan 50 yurishlik Yaponiya shirkatlari xodimlarini avatib, Yaponiya vaziri Fumio Kishida bilan O'rta Osiyoni ziyorat qilib, shu yerdagi shirkatlar bilan keng doiralik hamkorlikni qanot yoydirib, munosabatli ishlarni muqimlashtirdi. Hamkorlashish sohalari jumladan boylik manbalarini ochadi, yeshil energiya, tibbiy davolash uskunalari, sipirlashtirish qatorliq sohalarni o'z ichiga oladi. Bu rayon, ya'ni O'rta Osiyo rayoni, Rossiya, Jungo va O'rta Sharq bilan chegaralanadi. Nayt zo'r tabiiy boylik, neft va gaz boyliqlariga ega. Mushlar gapkan dunyo vatandosh.